Assalomu alaykum. Sizlar bilan U student kanali. Bizning kanalda siz rus va ingliz tillarini tez va oson o'rganishingiz mumkin. Dars boshlanishidan oldin bizlarga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi video va jonli efirlarimizni o'tkazib yubormang. Hello dear spectators of our channel. My name is Madam Inbek and I'm very glad to see you here in our channel again. Today we are going to start a new topic that is dedicated to English pronunciation. Today we look through 10 words that we use in our everyday English and usually we mispronounce them. Assalamu alaikum kanalimiz qadrli a'zolari. Mening ismim Madam Inbek va men sizni yana kanalimizda ko'rib turganimda juda ham xursandman. Bugun biz siz bilan ingliz tilida talaffuz mavzusiga oid yangi mavzuni ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzuda biz har kunlik tilimizda ishlatadigan va ko'pincha yanglish talaffuz qiladigan 10 ta so'zimizni ko'rib chiqamiz. Shunday so'zlardan birinchisi ekraningizda berilgan Adidas so'zi. Adidas so'zini eshitmagan yoki u haqida ma'lumotga ega bo'lmagan shaxs bugungi zamonaviy dunyoda juda kam uchrasa kerak. Biz o'rganib qolgan Adidas deb talaffuz qilish ingliz tilida ham to'g'ri keladimi? Ingliz tilida ushbu so'z qanday talaffuz qilinadi? Ingliz tilida ushbu so'z Adidas deb talaffuz qilinadi. Adidas. Keyingi so'zimiz transport vositasi ma'nosini bildiruvchi ushbu so'z ingliz tilida qanday talaffuz qilinadi ekan deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Balki siz bu haqida qandaydir fikrga ham ega bo'lishingiz mumkin. Lekin biz ko'pchilikdan eshitganmizki, ushbu so'z vehicle deb talaffuz qilinadi. Lekin vehicle deb talaffuz qilish xato fikr bo'ladi. Uni o'rniga oddiygina qilib biz vehicle deb talaffuz qilsak, to'g'ri talaffuz qilgan bo'lamiz. 3-chi so'zimiz o'zining qimmatbaho mashinalari bilan mashhur bo'lib ulgurgan Mercedes kompaniyasining logotipidir. Mercedes so'zi. Biz bu so'z bilan ham anchadan beri tanishmiz. Lekin uni to'g'ri talaffuz qilamizmikan? Mercedes so'zi ingliz tilida qanday talaffuz qilinadi? Mercedes so'zi ingliz tilida Mercedes deb talaffuz qilinadi. Shunday ajoyib so'zlardan yana biri ekraningizda ko'rib turganingiz va u o'zbek tilida tartibsizlik ma'nosini bildiradigan so'z. Bu so'zni qanday talaffuz qilamiz? Nima deb o'ylaysiz? Balkim chaosdir? Balkim chaosdir? Yo'q. Agar bu fikrda bo'lsangiz, yanglishasiz. Buni ingliz tilida chaos deb talaffuz qilsangiz, to'g'ri talaffuz qilgan bo'lasiz. Bizga ma'lumki, inglizlar dunyoda navbatlarni eng yaxshi ko'radigan xalq va navbatlarda eng tartibli harakat qiladigan xalqdir. Ingliz tilida navbat so'zini ifodalovchi ushbu so'z qanday talaffuz qilinadi? Ko'pchilik ushbu so'zni ham talaffuz qilishga qiynaladi. Ushbu so'z oddiygina qilib Q deb talaffuz qilinsa, to'g'ri bo'ladi. Bugun biz siz bilan qimmatbaho brendlar haqida ko'p gaplashdik. Lekin shunday brendlardan yana biri borki, u bizni miyamizda allaqachon qotib qolgan. Biz buni allaqachon BMW deb tanib ulgurganmiz. Ingliz tilida ham BMW deb talaffuz qilinadimikan? Ushbu so'z ingliz tilida alohida tarzda BMW deb talaffuz qilinadi. Keyingi so'zimiz muvaffaqiyatsizlik, omadsizlik degan ma'nolarni bildiradigan ushbu so'z ingliz tilida ko'pchilik tomonidan yanglish talaffuz qilinadi. Ushbu so'zni ko'pchilik eshitganmizki, mishap deb talaffuz qilinadi. Lekin aslida bu yaxlit sh harfi emas, alohida s va h harflaridir. Va ingliz tilida uni talaffuz qilganimizda mishap deb talaffuz qilsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Menimcha, har birimiz mevalarni yaxshi ko'ramiz. Ingliz tilida meva so'zi qanday bo'lishini ham juda yaxshi bilamiz. Lekin hammamiz ham uni to'g'ri talaffuz qilamizmikan? Ushbu so'z qanday talaffuz qilinadi? Qani bir urinib ko'ringchi. Ushbu so'zni agar siz fruit deb talaffuz qilsangiz, to'g'ri talaffuz qilgan bo'lasiz. Shunday so'zlardan yana biri retsept so'zidir. Retsept so'zini an'anaviy talaffuz qoidalariga asoslangan holda ko'pchilik til o'rganuvchilarimiz recipe deb talaffuz qilishadi. Lekin bu recipe deb talaffuz qilish xato yo'lga olib kiradi. Uni to'g'ri talaffuz qilish recipe deb talaffuz qilinadi. Recipe. Bugungi ajoyib so'zlarimizni tamomlab beradigan oxirgi so'zimiz jadval so'zidir.
Jadval so'zi ekraningizda berilgan va u qanday talaffuz qilinadi? Ingliz tilida jadval so'zi schedule deb talaffuz qilinadi. Schedule. Shu bilan bugun siz bilan 10 ta qiziqarli so'zlarni va ularni qanday talaffuz qilishini ko'rib chiqdik. O'ylaymizki, sizga qandaydir yangi ma'lumot bera oldik. Agar shunday bo'lsa, juda ham xursand bo'lamiz. Agar sizda qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda yozishingiz mumkin. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing va bizga a'zo bo'lishni unutmang.